Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Til qarashi. Tilda qarash uzoq vaqt och qolganlik yoki shamollash oqibatida paydo bo'ladi. Til qarashi bilan bir vaqtda til chetlari qizarsa, bu gastrit boshlanayotganidan darak. Tildagi oqish kulrang qarash. Bu hol kuzatilsa, oshqozon ichak trakti ishi buzilganidan darak. Shu bilan bir vaqtda lab shishi va organizmda teri quruqlashishi kuzatilsa, bu temir yetishmayotganining belgisi. Zudlik bilan qahva va choy miqdorini kamaytiring. Ular organizm uchun muhim bo'lgan temir moddasi o'zlashtirilishiga to'sqinlik qiladi. Taomnomangizga petrushka, baliq va oq qo'ziqorin, olma va sitrus mevalarini kiriting. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling!